Ah, turdim endi. Assalomu alaykum, obunachilar, sizlar yana kanalimdasizlar. Minecraftchi o'zi B kanalidasizlar. Bu videoda ekilarimiz endi mana bularni ham olaylik. Bugun merga topshiradigan kunimiz. Endi borish kerak. Tozalaymiz. Bular hali o'smabdi. Keyingi o'tamiz. Bugungi ishlar zo'r. Har qaysida ikkita tushyapti. Har bittasida. Sizlar shunaqa omad kelganmilar? Agar shunaqa ko'p omadingiz kelgan bo'lsa, obuna bo'ling. Agar kelmagan bo'lsa ham obuna bo'ling. Creeper hech nima qilmaydi. Mana shular cho'plab oladi. Merga aytmaymiz. Mana ketdik. Yes, skelet otyapti. Skeletlar yomon kerakmaydigan. Bira. Skeletlar foyda qilsa bo'lmaydimi bizni qishloqqa? Mana shunaqa qilib tushgan lozim yo'q edi. Mer, assalomu alaykum, kirsam bo'ladimi? Ha, kirsang bo'ladi. Ha, mana kirdim. Salom, bugungi ekinlarni menga ber. Mana beraman sizga. Oling. To'xtang. Nima desangiz mana. Oyligingdan keyin beraman. Hozir menga ishimda pul bergani yo'q. Bittasi qolib ketdi. Shunga hozir bermoqchiman. Yana qolib ketdi. Men jonim kam. Hoy Bekzod, Ha, o'rmonga borib daraxt chopib kel. 16 ta daraxt chopib kel. Bir stak bo'lsin. Chopilmaganidan bo'lsin. Mana bu olasi ham Men kechasi ekinimni creeper portlatardi. Yo'q, yaxshi, kechiraman. To'g'irlab qo'y. Mayli, keyinroq to'g'irlab qo'yaman. Birinchisiga Hozir sen tezroq o'rmonga borib menga daraxt olib kel. Shundan keyin kechiraman. Mayli, xo'p, ketdim. Va gaplashyapti. Skelet, skelet, o'lib qoldim. Ha, boltani olishim kerak edi, esdan chiqyapti. Shuncha narsani skelet. Ye, Bekzod! Meni kimdir chaqiryapti. Mer shekilli. Voy. Qanday qani? Ketmon bu yoqqa. Mer kiraveraymi? Ha, kiraver. Assalomu alaykum. O'rmonga hali ham bormadingmi? Hali boryapman, mana ketdim. Bor tez-tez. Bo'lmasa kechirmayman. Kechiring, hozir nimaga deymi? Boya salom bermayotgandim. Salom bermagandim. Mayli, zarari yo'q. Bor tez-tez chop. Mana bu ekinlarni keyinroq qo'yaman. Shu yoqdagi daraxt chopaman. Bila, skelet. Bu yog'iga o'tib ketay. Mana bu yerda. Ya qoch. Shu skelet chiqib. Do'stlar, yordam beringlar. Wow. Hozir yana o'ldiradilar meni. Endi qoyog'imni atyapti, qochdim men bu yerdan. Hozir qilichimni olib berayda, bularni yomon o'ldiramanda o'zim. U ana skeletlar yonyapti. Bu yoqqa kelsangiz. Yo'qol, yo'qol bular. Yo'qol. Bu yoqda. Jahlim chiqib ketdi. Qilichimni olib olay. O'lsa yomon o'lasizlarda, men o'ldiraman birini. Jahlim chiqibdi Voy yana. Bekzod, nima qilyapsan? Jahlim chiqib ketdi. To'xta, bu yoqqa hozir ham o'ldiraman. Yo'q, qoch. O'ldiraymi? Yo'q, Bekzod, yo'q. Yaxshi, rahm qildim. Yana skeletlar ham o'lyapti. Otaman degan o'lib qoldi. Mana shu zo'r. Endi daraxtda. Oy, ke. Yoyaman. O, tez qarab olsa menga kelyapti. Yaxshi. Bitta nima? Endi boltam qolmaydi. Mana ekan boltam. Boya ketmani ham shunaqa qilib uchib ketganda o'lsam. Ida. Yo, olmosmi? Men ko'zimga ko'ryaptimi yoki qarab ko'ray? Ye, bu yerda mo'xli joy bor ekan. Voy, men bunga topildim. Voy! Men buni merga aytsammikan? Mayli, merga ayta qolaman. To'xtanglar, bu yerda yashirib ketay. Kimdir? Ha, men ye ketmonim bu yerda yotibdi. Olib keta qolaman. Yo'q, merga aytmayman. Bu yer borligini. Yo'q, aytmasam zo'r bo'ladi. Ayting, ayting deganlar. Qayta men boyib ketaman. Qayta Amerikada jo'shsa, pul beraman. Hozircha men Bekzod, hozir boraman, men to'xtab turing. Tezroq kel. Aynan oynangizdan qarayapsizmi? Yo'q, Tezroq kel. Mana ekranni e'tibori Agarasini tozalaydi. Yo'qolayapti. Bu yoqqa kel, keyin ekasan. Boylik bor. Hoy Bekzod, o'rmon tarafda bitta daraxtning tagida olmos bunker bor ekan. Buni menga telefondan ko'rsatishdi. Men o'sha olmos bloklarni olib kelaymi? Ha, tezroq borib olib kel. Kirka o'zim uyimda bor edi. 1/3 qismi menga, 2 qismi senga. Mayli, ketdim. Mana hozir. Qoch! Hoy Bekzod, meni urma. Men yotog'imni bo'shamayaptilar. Hozir hammasi pochog'imni chiqaraman bularni. Men yotamni bilaman. Bekzod, Qochinglar. Men uxlayman bu yerda hozir. Ha, nima qilyapsan? Men mana boryapman. Nimaga mana bular meni yotog'imni egallashyapti, shunga uxlab oldim. Senga kecha keldim, yonimga kelding. Mana ketdim mana. Mayli. Mana hozir video tugaydi mana. Hozir barcha blokni olganimdan keyin video tugaydi. To'xtab turinglar, shu yerda videoni o'chiraman. Ko'p vaqt ketishi mumkin. Ya xayr hammaga obuna like bosib obuna bo'lib qo'ying.